Ko'pchilik qiziqtirgan savol: qaysi turdagi skuterlarga prava va nomer shart? Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2024-yil 8 iyuldagi foydalanishda bo'lgan moped va skuterlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish tartibi to'g'risidagi vaqtinchalik nizom haqida qaror tasdiqlangan, ya'ni 393 sonli qaror. Qarorga ko'ra, moped yoki skuter mana belgilangan yuqori tezligi uni 25 kilometr soatdan yuqori, lekin 50 kilometr soatdan o'tmaydigan hamda uni quvvati 0,25 kilovatdan ortiq, lekin 4 kilovatdan oshmaydigan moped va skuterlar davlat ro'yxatidan o'tkaziladi va belgilangan tartibda davlat raqam belgilarini olishi hamda uni 16 yoshga to'lgan shaxs A toifadagi haydovchilik guvohnomasi bilan boshqarishi shart deb belgilab qo'yilgan. Qolganlari, misol uchun, tezligi 25 kilometr soatdan o'tmaydi, deylik, 20 yoki 23, 24, 25 ga ham bormaydigan shunaqa skuterlarimiz bor, to'g'rimi? Ularga davlat raqam belgisini olish, ya'ni davlat ro'yxatidan o'tkazish va haydovchilik guvohnomasi talab etilmaydi. Ha, demak, hozir bu skuterlarimiz 25 tezlikdan o'tmaydi. Unga prava, nomer shart emas. Shart emas. Yana bitta savolimiz bor. Agar yopiq zonalarda boshqarilsa, unga ham nomer, prava? Misol uchun, korxona, tashkilotlarda, mana siz aytgandek, muraviylar. Muraviylar korxona, tashkilotni ichida boshqariladi. Bu joylarda, misol uchun, yopiq joylarda boshqaradigan haydovchiga albatta uni davlat ro'yxatidan o'tkazish yoki bo'lmasam haydovchilik guvohnomasini olish talab etilmaydi desak ham bo'laveradi. Bu videoni skuter olmoqchi bo'lgan tanishlarga jo'natib qo'yasizlar.